Vatan, uning misolida ota-onasi yaqinlari tug'ilib o'sgan mahallasini ko'z qorachiqday asrash, yurt sarhadlarini o'z g'ururi, ori va shani singari himoya qilish har bir yigit uchun muqaddas burch hisoblanadi. Shu bois mamlakatimizda voyaga yetayotgan har bir o'g'lon armiya safida xizmat qilishni va harbiy libos kiyishni o'zi uchun sharaf deb biladi. Shu kunlarda O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi hududiy boshqarma va harbiy qismlarda muddatli harbiy xizmatga chaqirilgan bir guruh askarlarning harbiy qasamiyot qabul qilishiga bag'ishlangan tantanali tadbirlar o'tkazilmoqda. Toshkent shahri va viloyatlarida bo'lib o'tgan tadbirlarda dastavval saf maydoniga jangovar bayroq olib kirilib, qasamiyot qabul qilish uchun askarlar maydon markaziga keltirildi. Birin-ketin muddatli harbiy xizmatchilar O'zbekiston xalqiga va prezidentiga sadoqatli bo'lishga O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi talablarini so'zsiz va vijdonan bajarishga, xalq va davlat manfaatlarini himoya qilishga va'da berdilar. O'z hayotimni ayamasdan, mardonavorlik va fidokorlik bilan xalqim va davlatim manfaatlarini himoya qilishga qasamiyat qilaman. Men bolaligimdan harbiy bo'lishni orzu qilar edim. O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi safida xizmat qilish baxtiga sazovor bo'ldim. Ta'kidlash joizki, harbiy qismimizda bizlarning puxta bilim olishimiz va yigitlik burchimizni sidqidildan ado etishimiz uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Tadbirda so'z olganlar xalqimiz tinchligi va osoyishtaligini saqlashdek sharafli va mas'uliyatli vazifaga otlanayotgan o'g'lonlarimizga omadlar tilab, qasamiyot qabul qilganliklari bilan qutladi. Harbiy xizmatga chaqirilganlar bir oy davomida jismoniy va jangovar tayyorgarlikdan o'tdilar. Nazariy bilimlarini amaliyotda qo'llash ko'nikmalariga ega bo'ldilar. Endilikda tajribali ofitser va serjantlar ustozligida harbiy xizmatga kirishmoqdalar. Kelgusida bu harbiy xizmatchilarimizni yetuk professional harbiy xizmatchilar sifatida tayyorlashda o'zimizning bilim va ko'nikmalarimizni berib boramiz. Zimmamizga yuklatilgan mas'uliyatli va sharafli vazifani muvaffaqiyatli va sidqidildan vijdonan ado etib, xalqimizni, prezidentimizni ishonchini oqlaymiz. Askarlarning harbiy qasamiyot qabul qilish marosimida yoshlarni chinakam vatanparvarlik ruhida tarbiyalash va ularda vatan oldidagi burchini his etish kabi tuyg'ularni hozirdanoq qalblariga muhrlash hamda dam olish kunlaridagi bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish uchun maktablarning harbiy vatanparvarlikka yo'naltirilgan sinflari o'quvchilari, mehribonlik uylari tarbiyalanuvchilari taklif etildi. Ular alqomatli dadil turib harbiy qasamiyot qabul qilayotgan akalarini ko'rib, o'zlari uchun bir olam taassurot oldilar. Mana bugun biz yoshlar bu yerga kelib, hozirda askarlarni qasamiyot qilish jarayonlarini ko'rdik va juda chiroyli chiqishlarini ko'rdik. Jangovar chiqishlarini tomosha qildik. O'zbekiston Respublikasiga xizmat qilishga menda motivatsiya uyg'ondik. Marosim so'ngida harbiy orkestr va faxriy qorovul bo'linmasining saf chiqishlari, harbiy xizmatchilarning qo'l jangi usullari tadbirga o'zgacha shukuh bag'ishladi.